Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Assalomu alaykum aziz obunachilarim. Aziz o'zbekistonliklar, o'zbek xalqi, bulug'liklar, zemliklar. Men Bulung'ur tumani, Bulung'ur shahri. Istiqlol mahallada joylashgan Oqtepa ko'chasi. Oqtepa ko'cha. Bulung'ur tumani, Bulung'ur shahrini markazini qishloqlarni tutashtirib turuvchi ko'chasi. Mana Oqtepa ko'chasi. Petkalish. Mana yo'llarni trotuarlar qilyapti. İki qismli piyodalar yo'lakchasi va velosiped yo'lakchasi mana. Qizil daroshkali bu velosiped yo'lakchasi. Velosipedchilar velosiped haydaydigan odamlar uchun va oqda esa piyodalar uchun pishkotlar. Mana. Yangi latoklar qo'yilgan mana. Kundan-kunga Bulung'urimiz chiroylashib ketyapti mana Oqtepa ko'chasi Bulung'ur shahri Istiqlol mahallasida joylashgan. Oqtepa ko'chasi. Hozirgi yangi bo'lgan hokimimiz Astanov Samandar akaga shaxsan o'zimni minnatdorchiligimni bildiraman. Rahmat. Shunchalar mahalliy byudjet pulidan Istiqlol mahallasini obodligi uchun Bulung'ur shahrini obodligi uchun mana pul mablag'larini ajratib ko'chalarni obod qilmoqda. Qani Ibn Sino ko'chasi 22 maktab biz o'qigan maktabga olib boradigan ko'cha. Oqtepa ko'cha. Oqtepa ko'cha. Yo'llarni trotuar qilgan. Xo'sh. Aziz obunachilarim, video sizlarga ma'qul kelsa, videoga albatta bittadan like tugmachasini bosib qo'yib, videoni qo'llab-quvvatlagan holda o'zimizning shaxsiy fikrlarimizni, kommentariyalarimizni qoldiramiz. Mana yangi trotuar, piyoda yo'lakchasi va velosiped yo'lakchasi. Yangi latoklar qo'yilibdi, yangi xo'p yo'l bo'yi tekislanib, xudo xohlasa chiroyli asfalt ham yotqiziladi inshaalloh. Albatta to'liq tugatilgandan keyin ushbu trotuarlar, mana bu ushbu ko'rib turgan piyodalar yo'lakchasi va velo dorojka bu Farhod posyolkasi oldida joylashgan Vatxuz suv xo'jaligi idorasining oldidan to Yulduz kinoteatrining oldigacha qilinadi deyilyapti. Taxminan mana ketyapti. Yog'dan ish ketaveradi hozir. Taxminan eski Lada kafeni oldigacha borib qolgan. Shavkat akam bazasiga yaqinlashib qolgan asta-sekin. Yo'llarimiz trotuar bo'lib kundan-kunga chiroylashyapti. Aziz obunachilarim, anchadan beri video qo'ya olmadim. Chunki men ham o'tgan yil 2021-yili 1 noyabrdan rasman Bulung'ur tuman davlat soliq inspeksiyasiga ishga joylashdim. Alhamdulillah ishlab kasbkorli bo'ldim o'zimni mutaxassisligim bo'yicha. Ertalab chiqib ketamiz tong sahardan kechqurun. Kechgacha ishdamiz. Endi bugun oy boshi bo'lgani uchun qandaydir ertaroq qaytib qoldik ishdan. Albatta odatda ishdan kechroq qaytardik. Ayniqsa oy oxirlariga kelib shu plan tushum. Reja ko'rsatkichi bajarilishi bo'yicha mana. Aziz obunachilarim, aziz Bulung'urliklar, albatta davlatimizga, byudjetimizga o'z vaqtida soliqlarni to'lasalaringiz, soliq va majburiy to'lovlarda yer solig'i, mol mulk soliqlarini o'z vaqtida to'lasalaringiz, mana shunaqa obod ishlarni zamini bo'ladi albatta. Sizlarning har bitta to'layotgan soliqlaringiz va albatta davlat g'aznasiga tushadi to'g'ridan to'g'ri va oyliklar, ish haqqi, pensiya, nafaqalar, pasiyovlar uchun ajratiladi. Davlat mudofaasi uchun, sog'liqni saqlash uchun, har bitta soha uchun, ta'lim sohasi uchun,
yol kuruluş sahası için her bir sahaya etap yöneltirildi. Növbəti bilen. Az abunatçıların video makul kıyken olsa videoya bir like basıp komentariye kaldıram. Sizler bilen kəminəcə bağır, cəsir bekliyoruz.